Yurtimizda aholi o'rtasida sog'lom turmush tarzini qaror toptirish yo'lida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Yangiyo'l shahrida ham ushbu ishlar doirasida sog'liq uchun 5000 qadam yurish marafoni o'tkazildi. Bu galgi tadbirda mahallalarning faollari, otaxonlar, onaxonlar, o'quvchi yoshlar, shuningdek, huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari ishtirok etishdi. Ommaviy yurishdan so'ng ishtirokchilar Yangiyo'l shahar bolalar va o'smirlar sport maktabining tajribali murabbiylari yordamida badan tarbiya mashqlarini bajardilar. Hozir mana har haftani shanba kuni shu markaziy stadionimizga yig'ilib, mana shu 5000 qadam tadbirlarini har shanba kuni o'tkazib borilyapti. Hozir fuqarolarimiz yana taklif bilan chiqishyapti. 5000 qadam emas, 10000 qadam. Mana shu yerdan Toshkentgacha piyoda borib, piyoda kelaylik. O'zimizni qissamizni qo'shamiz degan fuqarolarimiz o'zimizga kelyapti. Shundan so'ng Yangiyo'l shahar hokimi kubogi uchun o'tkazilayotgan futbol bahslarining final bosqichiga start berildi. Maydonga xalq ta'limi bo'limi, shuningdek, bolalar va o'smirlar sport maktabining futbol jamoalari g'olibligi uchun chiqib kelishdi. Fuqarolar hammasi kelib, stadionda sog'lom hayot uchun 5000 qadam tadbirida ishtirok etishdi. Bunda asosiy maqsadimiz xalqimizni sog'lig'ini tiklash, immunitetini kuchaytirish. Hozirgi pandemiya sharoitida aholimizni sog'lig'iga bo'lgan e'tiborini yanada kuchaytirish, xalq ommani ichida targ'ibot ishlarini olib borish. Qizg'in va qiziqarli bahslar ostida o'tgan o'yinning birinchi bo'limda hisob ochilmadi. Ikkinchi yarmida esa xalq ta'lim vakillari bitta gol urgan holda g'alabani qo'lga kiritdilar. Shunday qilib, Yangiyo'l shahar hokimi kubogi xalq ta'limi xodimlarining futbol jamoasiga nasib etdi. Bu kabi sport tadbirlari aholining sog'lom bo'lishida o'ziga xos ahamiyat kasb etadi.